Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Savdo uz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, biz sizlarga hozir Skill Max motosalonini ko'rsatib o'tamiz. Qo'qon shahrida yagona bo'lgan Skill Max motosaloni. Assortiment juda ham katta, assortimenti bombasi. Xudo xolasa kelaverasizlar. Motosalon do'koni. Ориентир juda ham oson. Qo'qon shahrida joylashgan. Xolmatjon kabob oshxonasi, katta chorraha. Navoiydan kelganingizda birinchi katta chorraha, Xolmatjon kabob choyxonasi, mana oshxonasi. Skill Max motosalon Qo'qonda yagona. Assortimenti eng ko'pi, xudo xolasa, mana shu joyda. Qo'qonda yagona bo'lgan Skill Max motosaloni. Yangi bozordan kelganingizda o'ng qo'lda joylashgan Skill Max motosaloni. Hurmatli obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, nomer orqali bog'lanib заказ bersalaring, доставка lar kelishgan holda hamma viloyatlarga bo'ladi. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Obay aka. Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Rahmat. Tinchmisiz? Yaxshimi aka? Yangiliklar kelgan degansiz. Yangiliklarimiz Skuterlarimizni, keldi aka. motorroller, murabbiylarimizni yangiliklari ko'p ekan. Hammasidan bor. Xudo xolasa, obunachilarimizga chiroyli qilib tanishtiramiz. 2026-yilda, hop, bugungi chislomimiz 25 25-mart. martda turibmiz ha. 2026-yilga yangi kelgan motorollarimiz, skuterlarimiz bor. Hammasini ko'rsatib, eng qiziq joyi shu, eng kerakli joyi narxi, tezligi, kilometr, eng muhim joylari, o'zgargan joylarni ko'rsatib, to'liq-to'liq qilib Deyarli ko'rsatib skuterlar hammasidan bor. beramiz. Hammasidan bor bizda. Электронный dan to benzingacha bor. Benzinligacha, motor, skuter, 2 g'ildirakli, 3 g'ildirakli, 4 g'ildirakli mashinachalargacha bor. Bo'ldi. Olimlar Hurmatli labolargacha hammasidan bor, xudo xohlasa. Boshlayveramizmi? Videoni oxirigacha ko'rishsa, boshladik bo'lmasa. Boshladik. Yangi Hop, skuterlarimiz keldi. Hop, birinchi tomli skuterlardan ko'rsataylik. Hozir Mayli. rosa yozga mos, ko'pchilik minib yuradi. Buni tentli, tent yo'qlari bor. Mana, hammasidan bor. Bitta-bitta ko'rsatib, narxlari bilan tushuntirib ko'rsatib beraveramiz. Hop. Boshidan boshlaymiz. Shular yangilik bo'lib kelishdimi? Yangi, ha, yangi modellarimiz keldi. Mana bularimiz 001 model. Telefon qilib 001 model haqida ma'lumot bersalar, sizlar ma'lumotlar. Bu ham yangi chiqdi. Endi yana mayda-chuyda narsalar qo'yiladi. Mana боковой oyna artadiganlarni qo'yib, yangi chiqdi bu modelimiz ham. Narxi Keling, bo'lmasa birinchi orqasini ham olaylik. 001 modelimiz. Ha. Kreslo fason deydi buni. Kreslo fason, сиденья lari oldi orqaga suriladi, yana yotib turaveradi, bemalol mashinanikidagi сиденья li bo'ladi. Orqada oynasi bor, suyangichlar bor. Suyangiчлari bor. Orqaga ikkita odam olaveradimi? Ikkita odam bemalol ketaveradi arkada. Oldi orqalari suriladi. Задний kameralargacha bor bu modelimizda. Tomlari Tomi. Обшивка li bo'ladi. Hop. Hop. Narxi Ayting. 1150 dollardan bo'lyapti. Доставка xizmati bor bizda, har doimdek vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Voha tomonga yoki Toshkent tomonlariga telefon qilsa, kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Hamma skuterimiz, hamma motorimizga shunaqa bo'ladi. Hop, vodiy bo'ylab pullimi yo Yo'q, tekin. tekin? Demak, Vodiy- vodiy Farg'ona, Andijon, Namangan Ha, bu sizdan. tomonlar bizda o'zimizdan bo'ladi, chunki masofa yaqinda. Hop. Uzoqroq joylarga kelishilgan holat telefon qilib kelishsa, balki o'zimizdan qilib beramiz. Mashinamiz bo'lib qolsa, mashina bo'lmasa, o'zlaridan bo'ladi yoki yordam qilib beramiz yo'l kirasiga. Tushunarli. Yo'lida qilib kelishsa beramiz. Tezligi, masofasi, amperi, akkumulyatori. Bu modelimizni tezligi 40-45 tezlikka chiqadi. Hop. Bitta zaryadida 50-60 kilometr bemalol yuraveradi. Bu modelimiz 6 ta 32 akkumulyatordan qo'yilgan. 2026-yil yangi akkumulyatorlar bular, yangi model. Hop, narxini o'sha 1150 dollardan dedik. Доставка xizmati ichida bo'lib, yetkazib beramiz. Tushunarli. O'zlarimiz- Davom etamiz. Hop, bundan keyingi modelimiz, Oldin ham bitta ko'rsatib qo'yay. Hop, shu Yaxshi, modelimiz 001 model. Ha, mana shu modelimizni ko'rsatib ketaylik. Bunimizni zavodi boshqa edi, bu boshqa zavodda, ya'ni Skillmax zavodidan chiqqan mahsuloti. Xuddi o'sha modeldan bo'ladi, faqat Boqib o'tsangiz oldinmi? Undan ham buni motori kuchliroq bo'ladi. Undan tezroq yuradi. Keyin akkumulyatori buniki kattaroq bo'ladi. 6 ta 32lik original akkumulyator qo'yilgan, kilometr ko'p yuradi. 70-80 kilometr bemalol yurib beraveradi bu model. Bu ham 001 model, originali deyishsa, bundan ham o'sha to'liqroq ma'lumot so'rasa, rasmga olib, videoga olib, Telegramdan tashlab berilaveradi. Pulini aytib keting. Buni puli 1200 dollar bo'lyapti. 1200 dollar, доставка si sizdan, vodiy bo'ylab. Ha, vodiy bo'ylab bizdan. Qolgan viloyat kelishiladi. Kelishilgan holatda. Akkumulyatori o'sha 6 ta 32lik, motorlari 1000 vatli bo'ladi. Tushunarli. Ha. Bo'ldi. Bu modelimiz Yaxshi. mana shu Davom 001 etamiz. model deysa, buni ham ko'rsatib ketaveramiz. Hop. Keyingi modelimiz Jinping. Jinping. Firmaniki, ha. Bu o'sha ko'pchilik bilishadi. Original model deyishadi buni. Original model deyishadi. Nimagaki, o'z narxi ham qimmat, sifati ham o'shanga yarasha bu modeldagi. Keyin korpuslari полностью temirdan bo'ladi. Bu modellarimiz plastmassadan bo'lsa korpuslari, buniki temir. Qaysi temir ko'rsating. Yoni ham, oldi tomonlari ham, tomlari Buni дуга oxirgachami buni? Ha, Buni bu дуга? дуга oxirigacha ketgan mana. Usta mana крыло lari. Mana bulari Bularigacha temirdan bo'ladi. Temir. Tomlari ham Обшивка temir bor bo'ladi. ekan, a? Ichlari Mana, chexol обшивка li, обшивка bor. Orqalari yopiq. Сиденье, ikkita odam bemalol. Orqada Bemalol oynasi ketaveradi. bor, тонировка qilingan. O'zida mana tentlari ham bor, qobida turibdi. Tentlari yonida to'siladi. Сиденье endi gap yo'q, bularda yumshoq bo'ladi, suyangichlargacha yumshoq. Sifat bo'yicha juda ham zo'r bu model. Polik Juda ham baquvvat narsa. Чехол zo'r. Xo'p. Signal, signalizatsiya, monitor bo'ladi. Hamma narsa qulayliklar Hamma bor endi, narsalari to'g'rimi? Ha, eng yumshoq skuter ham shu bo'ladi. Tezligi, masofa, miya motor tezligi, amperi. Tezligi 40-45 yuradi. Hop. Masofasi 60-70 km bemalol yurib beraveradi. Gacha aniq yuradimi? Aniq yuradi. Bizda garantiya ham beriladi. Akkumulyatori 5 ta bo'ladi, 45 amperli. Akkumulyatori ham amperi Akkumulyatorda katta muammo bo'lsa almashtirib beramiz, a? Almashtirib beriladi. Bizda 3 oygacha garantiya beriladi. 3 oygacha? Akkumulyatorlargacha, ha. Tushunarli. Hammasi dokumentli bo'ladi, yozib beriladi. Va bizda hamma skuterlarga счёт справка ham beriladi. Xo'p, Документальный bo'ladi. Hamma skuter bemalol nomer olib ham minib yurishaveradi. Pulini aytamiz. Pulini $1250, доставка xizmati bor. Ya'ni telefon qilsa, yana kelishtirib beramiz. Vodiy bo'ylab tekin доставка si. 1000 $1200 dan qilib beramiz. $1200 доставка si sizdan. Ha, 1250 dan sotyapmiz, $1200 ga qilib beramiz. Hozir Tushunarli. tushirib qo'ydik. Yaxshi. Bu o'sha boshida ko'rsatgan modelimiz 001imiz. Buni qora Hop. ranglari ham bor. Endi shuni boshqa modellari bor, ularni ham ko'rsatamiz. Qaysi tarafda? Narigi Bu tarafda. tomonida. Ha. Ko'pchilik ixchamroq bo'lsin deyishadi. Menga kattasi kerak emas, ha? Misol, magazinga chiqib kelgan yoki bolalar bog'chaga tashlab kelgan deyishadi. O'sha akalarimizga so'raganlar, bu kichkinaroq modeli. Hop. 2.8 modeli bo'ladi. Buni arqa tomonlari ochiq, lekin yonida tentlari bor, orqalari ham yopiladi. Yomg'irda yoki shamolda urmaydi. Bunda ham заводской tentlari bor. Xo'p, demak, modelni eslab qolamiz. X8 deyapsiz. 8 model, ha. Telefon qilib so'rashsa, yana ham to'liq ma'lumot berib, o'sha rasmiy videolarni Endi сиденья larni o'zini beriladi. ko'rib turibsizlar. Tekis, yumshoq, suyanchlari bor. Monitor, боковой oynalar, signal, signalizatsiya, adashmasam mana bu Bluetooth kolonka. kolonkalari ham bor, ha. Kolonkalari bor endi. Hamma qulaylik funksiyalari bor. Ручной tormozmi bular? Ручной tormoz, ayog'ida Saka diska qo'lda bular, a? tormoz bo'ladi, ha. Bu modelimiz akkumulyatori 5 ta 32 lik bo'ladi. Hop. 60-70 km yurib beraveradi bu model ham. Akkumulyatorlar original bo'ladi. Bularga ham xuddi shundoq 3 oygacha garantiya beriladi. Bu skuterimizga ham заводской 1 oygacha garantiya beriladi bu modelimizda. Narxini $900 bo'lyapti. Telefon qilsa ozmoz kami bor. Xuddi o'shaning доставка xizmati ham ichida. Demak, $900 kami bor dedim, Kami bor. доставка si ichida. Доставка si ichida. Kelishtirib Vodiy beramiz. bo'ylab. Ha. Akkumulyator 5 ta 32 lik, motor miyasi 1000 vatli bo'ladi bu modelimizniki ham. Tezligi 40-45 tezlikka chiqadi. Bemalol 3 kishi, ya'ni 300 kilo, 350 kilo bo'lsa, misol, Hop. bemalol ko'tarib ketaveradi. Tushunarli. Yaxshi, Bu hurmatli modelimiz, obunachilar, ha. telefon qilaverasizlar. Shu modelimizni kattarog'i X9 model bo'ladi. Hop. X9 model. Bunda endi nima o'zgargan deysa, размер Ayting. bo'yicha o'zgargan, tomlari balandroq, qo'shimcha bagaj qo'yilgan tepasiga. Yuk oladimi, yo'qmi? 50 kilogacha yuk ko'taraveradi Oladi. bagaji. Ha. Mana. Туманка lar qo'shilgan bo'ladi. Bu modelimizda Туманка lari. yon oldi дуга lari ham bor. Защитный дуга lar. Защитный дуга lari ham bor. Bu modelimizda hop, telefon подставка, Bluetooth kolonkalari bor, ventilyatorlari ham bor bu modelimizda. И Ventilyatori bor. сиденья lari ham kattaroq bo'ladi. Ikki kishi bemalol ketaveradi bunda. Hali qiynalib, Xo'p, qisilib bagajchasi ham qolmaydi. bor ekan, a? Orqada bagajchasi ham bor, ha. O'zi bagajchasi ham bor. Сиденье ko'tarilsa katta bagaj ekanda. Сиденье ko'tarilsa, orqasi yukxona bo'ladi. Hali bozorli, mozorlilarga ham bemalol Bir zo'r qop bo'ladi. Shakar ham sug'urar ekan. Qop shakar. Bu skuterimizni hop, ma'lumoti 5 ta 32 lik akkumulyator bo'ladi. Hop, 60-70 km bemalol yurib beraveradi. Yaxshi. Motori 1000 vatli bo'ladi. Tezligi o'sha 40-45 tezlikka chiqadi. O'zlarimiz 70 kilometrgacha yurib beraveradimi? 70 kilometrgacha yurib beradi, ha. Yozgi kunlarda. Yozgi Mana havolar kunlarda isib qoldi. 70 kilometr. O'zi bag'riga havolar isib, mana bahordan o'zi chiqyapti. Yozga o'tib, havolar isib, bemalol kilometr yana ham ko'payaveradi. Puli yana bir bor. Pulini bu modelimizda $1000 Hop. kelishtirib beramiz. 1000 dollar ozmozi bormi? Oz-mozcha Kami bor, a? Ha, kanaldan chiqyapmiz deyishsa, yana arzonroq qilib, доставка xizmatlari qilib yetkazib beramiz. Vodiy Tushunarli. bo'ylab tekin доставка si bu modelimiz. Bagaji bor model deymiz ekan, a buni? Bagaji bor modelimiz. Ha. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, Bu 001 modelimiz, bundan ko'rsatdik. buni Endi ko'rsatdik, bundan to'g'ri. keyingi modelimiz shu 001 modeldan ham kattaroq, Hop, yana ham rangi ham keng chiroyli bo'lsa, ekan. ha. Bu eng kattasi desa ham bo'ladi. Bu Xo'p, tom eniga katta skuterlar. ekan bu, Ha, bo'yi ham katta eniga ekan. Eniga ham katta, keyin oldi сиденья si ham katta. Bunga hali yoshroq, ixchamroq odam bo'lsa, ikki kishi ham ketaveradi oldida. Kishi ham ketaveradi. Ha, Hop. to'rt kishi ham ketaveradi bunda. Hop, задний kameralari bor bu modelimizda. Tormozlari жидкость li bo'ladi. Hop. Bu modelimizda akkumulyatori 5 ta 32 lik, 5 ta 32 5 lik. ta 32 lik, 60 kilometr, 70 kilometrgacha yurib beraveradi. Pulini ayting. Buni pulini obunachilarimizga $1100 dan qilib beramiz. Taqalganimi, kami bormi? Jicha kami ham bor. Demak, kichik kami ham bor. qilib beramiz, ha. Akkumulyator nechta bo'ladi? Qilib beramiz. Akkumulyatori 5 ta 32 lik. Miya motor? Motori 1000 vatli bo'ladi. 1000 vatlik. Ha, tezligi 40-45 tezlikka chiqadi. Bemalol Masofasini- ketaveradi. masofasini Masofa ayting. 60-70 kilometr. 60-70 kilometrgacha yurib beraveradi. Narxi $1100. Ozmozi bor dedingiz. Ozmozcha kami Tushunarli. ham bor. Davom etamiz. Yana ham kelishtirib ko'rsatib beraman. Hurmatli obunachilar, assortiment juda ham ko'p, mana ko'rsatyapman. Bemalol kelib tanlab mahalla yonlarida minib ham ko'raverasizlar. A bizni musofirdan ko'rganlarga Olib borib berasiz, pulni uydan sanab berishaveradi. Ha, shunaqa. Zakaz qilishsa, masalan, Telegramdan Ma'qul deb baraka bo'lgandan keyin? Telefonlashadi, ko'rishadi, videolarni tashlab beramiz, baraka qilishadi. Uylariga olib borgandan ko'rib, ma'qul kelgandan keyin to'lovini qilishaveradi. Qarang, skuterlar hammasi yaltirab toza bo'lib turibdi. Mana shu holatda boradi, shu holatda qabul qilib Shu narsa olsin. bo'ladi, ha. Bizda hamma narsa o'zi bizniki, mana yopiq joy, bizniki magazin. Yo'lni bo'yida olib chiqib sotmaymizda. Hozir hammasi yaltirab turibdi-da. Hammasi yaltirab turadi, ham yangi yig'iladi bizda. Bo'ldi. Akkumulyatorlargacha. Ko'rishadi, o'sha narsani ko'rishdimi, baraka qilishdimi, uylariga bu xuddi shu narsa boradi. Boshqa narsa Bo'ldi, berilmaydi. tushunarli. Xuddi shu. Bu Tanishtiring. modelimiz tomi yo'q, kichkina modelimiz. Xo'p. Hop, стаканчик deyiladi. Sababi ikki stakan qo'yadigan joyi bor. Стаканчик model deyishsa, стаканчик ni kichkina modeli, orqasi ham yukxona, ham сиденье bo'ladi. Aha. Yaxshi. Buni ham ko'rsataylik. 60-70 kilo olaverammi? 100 kilogacha ham bemalol ko'taraveradi. Bo'ldi, bunga ham bir qop Ham shakar 100 kilo, sug'uradi. ham bitta odam ham ketaveradida. Xo'p. Novvoylar ko'p olishyapti, hali nonlarni olib chiqqani ham, ham un pun toshigani ham yaxshi bo'lyapti. Bu nima mana bu? Bu Bu nima? eshikchasi. Eshikchasi. Ha. Bo'ldi. Suyangichi bormi? Bor. Suyangichi bor. Odam o'tirib Hop, ketaveradi, ham planshet, yukxona bo'ladi. Saka diskalik, dugalari bor. Eshikchalari Защит bor. dugalar, korzinkasi oldida bor. Monitorchasi bor. Uchta skorlik, tezligi 40-45 tezlikkacha chiqadi. Ana shu ixchami shu kerak puli, sal yengilroq. Ixchami, zo'ri, o'zi juda ham qulay model shu. Ko'pchilik olishadi bundan. Akkumulyatori 520 lik bo'ladi. Xo'p, Motori 800 vattli bo'ladi. Hop, tezligi 40-45 yuradi, zaryadi 60-70 kilometrga bemalol yetaveradi. Yaxshi. Akkumulyatorlarimiz Ham xudo xolasa yukka yangi, ketaveradi. muammo bo'lsa almashtirib berasiz. Akkumulyatorlar bizda yangi bo'ladi, hammasi garantiyalargacha beriladi bizda. Pulini aytaylik yana bir bor. Buni pulini $650 dan qilib beramiz. $650 dollardan. Kami bormi, yo'qmi? Kami bor. Demak, kami bor. Kelishtirib, ha, jicha o'tib ham beriladi. Saka diskali yangi Yo'q, bo'ldi, modelda. ko'rdim, saka diska, защитный dugalari ham bor aylanasiga. Juda ham Mana zo'r orqa tarafda model. suyangichlar. Arqa tarafi ham mana, mashinachaga o'xshar ekan. Zo'r. Shu bir kishilik ixchami. $650 kami bor dedim. $650 kami bor, ha. Endi Bo'ldi. buni mana bu modellarimiz bor. Buni ko'rsatib Qaysi biri? ketaylik bular. Bular super Bu tarafga model. o'tingchi, man bog'la olaman. Bu пассажирный bo'ladi. Asosan yukka emas, asosan odam yurgani moslashgan. Nimagaki nima farqi bor deyishsa, ko'pchilik o'ylanishadi kelib. Bu bilan buni nima farqi bor deyishadi. U Tushuntiring. yukka chiqqan bo'lsa, arqa tomonlari ressorli bo'ladi, balonlar. A bu amortizator. Prujina bilan amortizator juda Demak, yumshoq buni bo'ladi. aytyapsiz, ressori bor. Ressorli bo'ladi. Bu asosan yukka qattiqroq bo'ladi. Bunda amortizator. Bu amortizator. Agar mingani olib turishgan bo'lsa, bunaqa skuterdan olsinlar. Super model deyiladi. Agar Yo'q. ham yuk ham toshiyman desa, buni stakan Buni tavsiya qilasiz. Yengil bozorda Yengil ko'taraveradimi? bozorda bemalol ko'taraveradi. Demak, Orqasida xo'jalikka, bitta yukxonasi xo'jalikka bor. yetadimi? Ha, bemalol. Pulini yetadi. aytib qo'yaylikmi bo'lmasam? Xo'p. Bu modellarimiz $650. $650. $650. Kami bor dedim. Kami bor, kamaytirib beramiz. Xo'p, bu mana bunisi. modelimiz ham $650 mana yangi chiqdi. Bu rangi ham ajoyib ekan. Rangi ham zo'r. Ha, qora, молочный, oq цвет ida bor. Orqasi yukxona bo'ladi. Orqada katta- ochiladi, ha. Mana Qo'shimcha mana ochib bagaji ham bor ekan. Orqada korzinkasi ham bor. Mana suyangichlarni doim ushlab ko'raman. Yumshoqmi, qattiqmi? Juda ham yumshoq. To'qimi ham zich ekan, чехол i. Bemalol, misol 50 kilo, 100 kilolik bozorlikka Yo'q, yo'q, ketaveradi. bozorlikka yaxshi. Zo'r skuter. Endi xuddi shu modelda yana ham kuchliroq bo'lsin deysa, Bu ham shu $650 kami bor. $650 kami bor. Hop. Kamaytirib beramiz. Davom Xuddi shu etamiz. modelda жидкость tormozlisi ham Qaysi bor. biri? Mana bu modelimiz. Mana shuni. Buni сиденье si kattaroq birinchidan, Hop. ikki kishi yana ham bemalol o'tiraveradi, keyin tormozi жидкость li bo'ladi. Bo'ldi, bu yerda diskasi bo'ladi. Ha. Oldi tomonda жидкость i bo'ladi. Moment tushadi. Joyida bittada to'xtaydi, ha. Pulichi puli? Buniki $700. $50 farq qiladi. $50 farqi bor. $700 kami bor desam Hisobiga. bo'laveradimi? Kami bor. O'tib beramiz. $700 kami bor. $700 kami bor. Davom etamiz. Shu modelimizni mana yana bitta yangi model keldi. Uni ham ko'rsatib ketaylik birovlar. Klientlarimizga. Qaysi biri? Bunisi modelimiz chiqdi. Mana shumi? Oldi oynalari ham bor. Shobodan to'sib Xo'p, turadi. demak oynasi bor model. Oynasi bor. Qarang, 5.32 lik bo'ladi. O'sha boshida ko'rsatganimizdan bir xil. Bu yerdagilar hammasi 5.32 lik deb ko'rsatgan. Bu ham 5.32 lik bo'ladi. Motori 800 vattli bo'ladi. Tormozlari жидкость li bo'ladi. Oldi oynalari ham qo'shilgan. O'zida uni kaskalari ham bor, qo'shib beriladi. Bu modelimiz narxi $650. Ham 32 lik, ham жидкость li, narxi ham arzon. $650. 2026-yil model bu ham. Yangi kelgan, akkumulyatorlargacha yangi bo'ladi. Tushunarli. Pulini aytdingmi? Shunaqa, ha, $650 puli. Kami bormi, yo'qmi? Bitta o'tib beramiz. Bundan kami Kami bor. bor. Ha, доставка larni qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Ranglari bor, qora rangi, xohlasalar bunaqa ko'k rangi ham bor. Ko'k rang mana bu, Ko'k ha. rangi ham bor, ha. Bluetooth kolonkasi bor. Tezligi shu 40-45, zaryadi 50-60 km bemalol yuraveradi. 3 kishi Yuraveradi. bilan ketaveradi. Masalan, Tushunarli. Bu olsam Motorlarimizni ko'rsatamiz. Assortiment juda ham ko'p, hurmatli obunachilar. Kim tanlab tanlab olishim kerak degan obunachilarga, injiqlarga tavsiya qilaman. Nimaga? Assortiment ko'pda. Kelib tanlab xohlaganlaringni minib yoqqan olib Hammasidan bor ko'rasizlar. mana. Bu yerdan Kelsalar minib xudo xohlasa ishlaydi ko'rishadi. bitadi. Demak, hammasidan bor ekan. Ha. Bemalol minib ko'rib, mana olib chiqib beramiz. O'zlari solishtirib ko'rishadi. Qaysi biri qanaqa, qaysi biri nimaga arzon, nimaga qimmat. Ko'pchilik savol berishadi-da, narx qimmat ekan deyishadi. Uni misol ko'rganda bilib bo'lmaydi-da. Kelib o'zimizdan so'rasa farqini tushuntirib beramiz. Bekordan bekor qimmat ham To'g'ri, bo'lmaydi, hurmatli bekordan bekorga obunachilar. arzon ham bo'lmaydi. Kerak bo'lsa mana bu metallarda ham farq qilar ekan, shunga ham e'tibor beringlar. Bir xil ko'rinishi degani demak, maniki qimmat, uniki arzon degan gap bo'lmasligi Unaqa kerak deb narsa yerda. yo'q, shunaqa. Kelsin, ko'rsin, Kelsa, puli bilan ushlab ko'rsin. Ha, shunaqa bo'ladi. Davom etamiz. O'sha стаканчик model ko'rsatdik-ku, o'shani kattasi. Стаканчик imizni kattasi. Стаканчик Olib chiqing bittasini. Yangi keldi. Xo'p. Bitta ko'rsatib qo'yaylik. Ko'pchilik so'rashyapti-da, hali ko'rsatib o'tib ketib qolsa, olib chiqib ko'rsatishmabdi deyishyapti. O'shani bitta bitta Olib chiqing mana, qo'yadi. tanishtiring. Agar misol sizlarga boshqacharoq qiziq bo'lsa, boshqacha kutib turishsa boshqa modellardan ko'rsatamiz. Xo'p, bu zo'roq ekan bu. Стаканчик modelimiz o'sha ko'rishga yukxonalik, ham сиденье li bo'ladi, ikki kishi ketaveradi, oldida bir kishi. Bu modelimiz жидкость tormozlisi, Hop. tormozlari жидкость li bo'lgan, ham sakadiskali bo'lib chiqdi bu modelimizda. Aha. Пониженный сковор lari bor. Mana пониженный сковор lari, подъём ga chiqadigan сковор lari bor. Bu modelimizda NFC kartalari ham qo'shildi. Xo'p. Kalitda yurishmaydida, kartani shuni tekkizishadi, bemalol yonaveradi. Yana tekkizishsa, yana o'chaveradi. Mana shunaqa Yaxshi. funksiyalari ham bor. Demak, bu tarafdami funksiyalar hamma narsa bor. Hamma narsasi bor. Telefon To'rtta ushlagichgacha bor. туманка li bo'ladi. Bu modelimizni, hop, narxi hop 700 dollardan qilib beramiz. Dastlabki xizmat ichida narxini kelishtirib ham beramiz. Akkumulyatori 6 ta 32 amperli bo'ladi. Aha. 6 ta 32 li. Motori hop, bu modelimizniki 1000 vatli bu motor. 1000 vatli. Ha, 1000 vatli bo'lib chiqdi. Oldingilar kichkinaroq 800 vat bo'lardi, buniki 1000 vatli bo'lib chiqdi. Xo'p, demak 700 dollar kami bormi? 700 dollar kami bor, ha. Endi 650 ga 50 qo'shib kattasini olgan yaxshi. Buni bagajini bitta Ha. ko'rsatingchi kattaligini. Ha, bagaj ancha katta ekan. Nari Ancha ko'rsatganimizga. katta. Keyin yuk olishi ham misol bular 250 kilo, 300 kilo ham misol ko'tarib ketaveradi-da. Bu nari tarafda eshikchasi ochiladi, Ha, to'g'rimi? eshikchasi сиденье bo'lganda, Hop. odam chiqqani сиденье. Ayollar ham bemalol chiqib, yukini ham, bozorni ham olib ketaveradi. Ha, Demak, Tushgani 700 dollar kami bor. 700 dollar kami bor. Bo'ldi. Hurmatli Aloqa obunachilar, chiqib qo'ng'iroq qilaverasizlar. Davom etamiz. Olib qo'yavering buni. Bu kattaroqlarni ko'rsatamiz. Bu endi Hop. ham motorol, ham сиденье. Motorol ham Olib chiqing birortasini bo'lmasam. Ha. Mana shuni olib chiqamizmi? Olib chiqing. Chiqing. Olib chiqaylik. Bu ham yangi kelgan model. Bu endi bu borti ham chuqur ekan Sakadiskali, endi. Ha, ham sakadiskali, mana eshiklari ochiladi. Oching. Hop. Kaska, ключ, домкрат, hamma narsasi bor. Hozir ko'rsatgan modellarimizda ham bor. Mijozlarimiz hammasida bor. Bu ham xuddi shunaqa сиденье, ikki kishi ketaveradi, ham yukxona qilsa bo'ladi. Undan tashqari полностью yukxona ham qilsa bo'ladi. Yukxonasi buniki chuqur ekan. Полностью buniki chuqurroq ham, размер i ham Keyin kattaroq. mana ular ham bor. Bu nima? Bu suyangichi bu tarafga. Suyangich, ha, suyangich. Bunda yopsa yana Bu ham сиденье. suyangich. Bu ham сиденье bo'ladi mana. Ham Ochildi. suyangich, ham сиденье. Oyog'i bilan sakrab o'tirmaydi. Suyangichlar bor. Bu tarafda ham suyanchlari bor, akkumulyatorlar. Akkumulyatorlari 6 ta 32 amperlik, Hop. 26-yilga yangi akkumulyatorlar bo'ladi. Aha. Ularda garantiyalar bo'ladi. Kolonkalar bor. Joygacha beriladi. Ha, balonlari sakadiskali. Bu modelimiz ham жидкость tormozli bo'ladi. Aha. Ham sakadiska, ham жидкость tormoz. Bunda ham xuddi shunaqa Bluetooth kolonka, NFC kartalari ham bor. Narxi bu modelimizni 800 dollar, 780 narxi beryapmiz. Aloqaga chiqsa yana bir gaplashamiz. 780 dollardan dastlabki xizmat ichida 780 dollar доставка si uygacha. uygacha, vodiy bo'ylab uygacha yetkazib beriladi. Tushunarli. Aloqaga chiqsa yana Yaxshi. to'liq ma'lumot beramiz. Buni boshqa ranglari ham bor. Aha. Серый bo'lsa, qorasi bor, ko'ki bor. Keyin akkumulyator 45 amperlisi ham bor xohlasalar. Xuddi shu model akkumulyator 45 lik bo'ladi, 5 ta bo'ladi. Buniki 32 lik 6 ta bo'ladi. Narxi bir xil. Tanlov o'zlarida. Tanlab Narxi bir xil, olishaveradi. akkumulyatorda quvvati balandroq. Ha, akkumulyator quvvati Balkim balandroq. 3 kilometr, 5 kilometr farq qilishi ham mumkin. Ha, ko'proq yuradi. 5-10 Ko'proq yuradi. Ko'proq yurib Chunki beradi. amper baland Ha, ozgina. shunaqa. Hop, 300 kilolikda bu сиденье bo'lmaydigan varianti mana. 300 kilolik. Faqatgina yukxonani o'zi размер i 10 santiga katta bo'ladi. Hop. Faqat yukxonani o'zi bo'ladi. Demak, 300 муравей. Ko'taveradi. Haqiqiy муравей ni o'zi, ha. Bu skuter emas, муравей ni o'zi bo'ladi bu ham. Пониженный сковор lari bor bunda ham. Hop. Ручной tormozlari, oldida oynalari ham bor. Bluetooth kolonkalari bor. Hop. Akkumulyatori bu modelimizda 6 ta 32 lik bo'ladi. Hop. Motorlari 1000 vatli bo'ladi. Bitta zaryadida 50-60 km yurib yuraveradi. Yuki bilan. Endi yuksiz yurishsa 70 ham yurib yuraveradi. Yaxshi. 70. Bu modelimizning narxi hop $830, доставка xizmati bor, yetkazib beriladi bu modelimizda ham. Narxlari taqalganini aytyapmizmi, ozmozi bormi? Narxini ozmoz o'tib beramiz. Aloqaga chiqsa, Biz obunachilarga. Nomerlar qoldirib qo'yamiz, shu ekranda ham, pastda ham bo'ladi. Bo'ldi. Aloqaga chiqsa arzonroq qilib. Telegram, WhatsAppga javob beramiz. Ha. Telegramda asosan bizda Telegramda ishlaymiz. WhatsAppdan ham yozsa bo'lishaveradi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, biz agar musofirdan ko'rsalaring, mana agar kelishib qolsalaring, shuni заклад tashlaysizlarda, plastikka qolganini uydan sanab berishaveradi uydagilar. Mana shu ma'qul desalaring, bekni o'zlari shopirlar bor, olib borib berishadi. Yana Shu yerda uyda ko'rib olib, pulini sanab berishaveradi. 300 kilolik, Hop. Endi bu yangi model ekan bu. 300 kilolik заводской tomli bo'ladi. Tomli заводской bu. Tomlida ham ha, oxirigacha bo'lgan modeli bu. Aha, oxirigacha. Tomi oxirigacha заводской kelgan. Bizda qo'yilgan tom emas. Qo'yilgan tomga adashtirishmaydi, chunki o'zimizda ham qo'yib chiqarilyapti-da. Undan emas. Bu заводской, mana o'zi ramalarda joylari bor, qotiraydi. Mana orqalarini ham ko'rsatib Mana shu qo'yaylik model. buni. Mana. Заводской tomi bor modelimiz. Заводской. Xo'p, mana bu Bu ochiladi. modelimiz ham eshiklari ochiladi. Ham yukxona, ham сиденье ham bo'ladi. Bu Xo'p, сиденье o'sha yotadi, yana yuk olaveradi. Ha, Ananga birinchi o'xshab. ko'rsatgan ham yotadi, ham yukxona oladi, o'shandan bu ham bir xil, faqat tom qo'yilgan. Ya akkumulyator 6 ta 32 lik bo'lgan. Oldingisi 5 ta edi, bular 6 ta 32 lik bo'lib keldi. Hop, motorlari 1000 vatli bo'ldi, заводской tom qo'shildi. Bu ham xuddi shunaqa 60-70 kilometr yurib beraveradi. Tezligi 50 gacha chiqadi, 45-50. Orqasi 200 kilo, uzog'i 300 kilogacha yuk ham Pulini yana, ko'taveradi. yana bir bor aytaylik. Pulini bu modelimizni $850 dan qilib beryapmiz. 850 dollar. 850 Kami dollarga bormi, yo'qmi? Jicha o'tib beramiz. Aloqaga chiqsa. Demak, telefon qilib Ha, savdolashaversinmi? jicha bor. Arzonroq qilib, chiroyli yetkazib beramiz bu modelimizni ham. O'sha kilometri 50-60 kilometr, tezligi 40-50. Tushunarli. Model. Davom etaveramiz. Endi kattaroq modellari ham bor. Qaysi birlari? Tomlilarni ko'rsatib ketaylik. Mayli. Tomli, tomli bo'ldi endi. Hop, Mana bular, a? 400 kilo, 500 kilogacha yuk ko'taraveradi. Заводской tomlik. Заводской, Ha, aha. o'zida qo'shimcha tentlari ham bor. Заводской tentlari ham bor mana. Buni olib qo'ysa ham bo'laveradimi? Buni olib qo'ysa ham bo'laveradi, ha, yopib qo'ysa ham bo'laveradi. Xohlagan paytlar qo'yib olib qo'ysa, tomini ham xuddi shunday yechib olib qo'ysa bo'laveradi. Ko'pchilik ishlatmaymiz deyishadi. Orqasi 400 kilo, 500 kilogacha yuk olaveradi. Hop. Akkumulyatorlari 6 ta 45 amperli bo'ladi. Hop. Miya motorlari 1000 vatli bo'ladi. Narxini $950 dan qilib beryapmiz. 950 dollar. $950 dan qilib beryapmiz bu modelimizni. Mana buni Yaxshi. akkumulyator motorlarini ko'rsatib qo'yaylik. Ko'pchilik so'rashyapti, akkumulyator motor ko'rsatmayapsizlar Mana deb. ko'rsatamiz. 6 ta bo'lar ekan, kattadan ekan, a? 6 ta 45 amperlik, mana miya motorlari 1000 vatli bo'ladi. Amortizatorlari bor ikkitadan. Bundan tashqari ressori ham ikkitadan qo'yilgan bu modellarda. Запаска yo'q ekan, a bunda. Ha, Bu modelda yo'q. Yo'q, bu modellarda запаска bo'lmaydi. Bo'ldi. Запаска 500 kilodan oyoq boshlanadi. 500 kilo, 1 tonnalarda bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Modelimizda. Endi bu joylari ham Bluetooth hammasini. kolonkalari bor. Hamma funksiyalar endi hamma qulayliklar bularda bo'ladi. Ko'pchilik aytishadi, labo rama deyishadi-da. Bu o'shanda. Laborami? Ha, ko'pchilik so'rashadi, nimaga unaqa deyishadi. Buni ramasi bitta ketadi, boshdan Ha, ha, ulanmaydida. ha, ha. Bu ulanmaydi. Ulanmaydi, Ha. boshdan oxirigacha bitta rama. Ko'pchilik ulangani bo'lmaydi, ulanmagan deyishadi. Mana ulanmagan deyishgan mijozlarimizga mana shu. Endi Pulini aytaylik. Ulangani ham lekin baquvvat bo'ladi. Bundan baquvvat bo'lsa bo'ladiki, bundan nozibas. Bu modelimiz $950. 950 dollar. Kami 950 bormi, dollarga yo'qmi? Заводской tomi bilan. Kami bor, desa Bor. telefon qilishsa, Demak, bor. yana arzonroq qilib kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Davom etamiz. Endi, hop, 1 tonnalik katta Bir motorlarimizni tonnalik, ko'rsataylik. ko'rsating. Hop, yangi modelimiz ham keldi. Mana shu. Mana 1 tonnalik Mana shumi? заводской tomligi. Заводской Bu tomligi, hop. Заводской tomli yangi modelimiz. Aha. O'zi ko'rishgan, bilishadi ko'pchilik. Nimasi o'zgardi? O'shani bitta-bitta ko'rsatib ketaylik birovlar. Hop, oldingi motorlarimiz bir xil, o'zgargan joyi. Задний balonlari 5 ta boltli bo'lgan, oldingilar Hop. 4 ta boltda chiqardi, yana Beshtalik. kuchaydi. Ha. Пружина ikkitadan 4 ta. Пружина ikkitadan 4 ta bo'ladi, amortizator 4 ta, ressor 4 tali bo'ladi. Заводской o'zini запаска balonlari, Bor. miya motor original 1800 vatli bo'ladi. Hop, akkumulyator ham original 68 lik akkumulyator. Bu modellarimizda Beldami ham ko'p ekan buni. ha, ramalari Ramalar qalin ko'p buniki. Ham ekanda. qalin, ham 6 talik, bo'yiga 8 ta qo'yilgan ramasi ham. Hop. Oldingilar kichkina bo'lardi. Ramalari ham mana qalin, Запаска bor. ikkitalik rama. Bu modelimiz o'sha Skillmax zavodniki, sifat bo'yicha ancha sifatli, keyin garantiyalari bor. Bularda 3 oygacha garantiya beramiz. O'zini заводской brak miya motorlarigacha garantiya beriladi и akkumulyatoriga 3 oygacha garantiya beramiz biz. Biz aytgan kilometr yurib bermasa, almashtirib beramiz. Ularga 70-80 kilometrlik garantiya beriladi. 50-60 emas, 70-80 kilometr. 70-80 kilometr. Original 68 lik akkumulyator. Qo'shimcha yana yonida hali Cho'ntagi. arqonlarni solgani, yana cho'ntagi bor, ko'pchilik ishlatishadi. Shu narsalar qo'shildi. Заводской tom bo'ldi. Hop, bu modelimizning narxi $1250 dollardan доставка xizmati ichida yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab tekin bo'ladi Bo'ldi, доставка si. Tushunarli. Modelimiz. Ko'rishlar mumkin. Davom etamiz. Boshqa ranglari ham bor bu. Bular. Xo'p. To'q ko'k rangi, мокрый asfalt deyiladi. Xohlasalar ko'k havo Ha, shuni rangi ham ko'ki. bor. Ha, shuni ko'ki. Xuddi shu model. Masalan. Xo'p. Hop, kabinkali motor. Kabinkalarni tanishtirib qo'yaylik, mana shu yerda bemalol. Kabinkalilarimiz Juda ham katta ekan bu, ballonlari ham Bu- baquvvat ekan. Traktor balonli o'zi. Traktor balon Balonlari deymizmi ham endi? Traktor balonli, жидкий tormozlisi. Xo'p. Kabinkalida eng baquvvati, eng zo'ri desa ham bo'laveradi. Hozirgi данный момент da eng zo'ri bo'lib turibdi mana shu, bu eng baquvvati ham. Akkumulyatori 6 ta 70 lik bo'ladi, miya motori 1800 lik. Bitta olib chiqib ko'rsatib beramiz. Ha? Eh, bu borti ham chuqur ekan, mashina ruli. Ha, borti ikkitalik, chuqur bortdan. Super salon. Xo'p, akkumulyator. Akkumulyator 6 ta 70 lik bo'ladi, miya motori 1800 lik, to'rtta resor, to'rtta amortizatorli. Mana задний balonlari ham 5 ta bolt 5 ta bo'ladi. bolt. Bunda ham, ha, ham traktor balon, qattiq balondan. Bog'da Uchovi ham traktor baloni? Uchalasi ham traktor balon bo'ladi, ha. Xo'p, Запаска mana balonlargacha traktor balon. Tomi ham bor mana. Hop. Uzoqroqdan olsam. Bu modelimiz, keyin xuddi shu modelda oddiysi ham bor. Pulini aytib qo'yaylik, pulini. Buni puli $1450 dollar. 1450, vodiy bo'ylab dastlabki xizmati ham bor. 1450 deyapsiz. 1450 dollar. Kami bormi, yo'qmi? Kami bor, kelishtirib beramiz. O'zi qo'ng'iroq qilishaveradi. Aloqaga chiqsa, nomer qoldirib qo'yamiz. Xuddi shu modelimizni mana Cavallo firmaniki. Buni miya motori 2000 lik bo'ladi. Hop. Balonlari bu oddiy balon, traktor emas. Oddiy balon O'shanda ekan, farq. hop. Ha, ko'pchilik traktor balon kerak bo'lsa, shu klientlarimizga mana shuni men tavsiya beraman. Xo'p, narxi ham arzonroq, $1350 dollar. Tushunarli. Dastlabki xizmati ichida bo'ladi bu modelimizda ham. 500 kilo olamiz. 500 kiloligimiz. 500 kilolik Skillmax firmaniki, bu ham заводской, o'sha original skuter, miya Hop. motorlari originali bo'ladi. Aha. Buni motori 1,5 ming vattlik, akkumulyatori 6.58 lik. Bitta zaryadida bemalol 60-70 yuraveradi, 500 kilo yuk topib ketaveradi. Bu ham Xitoy сборка li. Buni ham bitta man tayini ko'rsatib qo'yay. Nimada farqi bor deyishadi. Peki, nimada farqi bor? O'zi Nimada? запаска balonlari bor bu modelimizda. Hop. Boshida ko'rsatdik, 300 kilolarda yo'q edi. Bu 500 kilolarda bo'ladi. Запаска balonlari bor, o'zini заводской bo'ladi. Oltita akkumulyator, 58 lik, miya motori 1,5 ming vatt. Bu to'rtta resor, ham to'rtta ama to'rtta prujinali bo'ladi. Aha. Bir tonnaligi bilan bir xil. Balonlari 5 ga 12 lik bo'ladi. O'zidan mana buni garantiya qog'ozlarini yozib qo'yib beramiz. Pechatlarigacha urib, bu motorimiz sotilganda garantiyalarni yozib Garantiya qo'ygan. nimaga beriladi? Polni Garantiya- skutergami yo motorgami yo Skuterga- akkumulyatorgami? Ha, skuterga заводской bir oyga berilamiz. Hop. O'zidan o'zi buzilib qolsa, bir narsa bo'lib qolsa, skuterga beramiz. И Qarang, tuzatib beramizmi, almashtirib beramizmi? Tuzatib Shuni ham aniq beriladi. aytib qo'ying. Ha, tuzatib beriladi. Tuzatib beriladi. Tuzatib beriladi. Hop. Motorni o'zi. Ha, akkumulyatori bo'lsa almashtirib beriladi. Akkumulyator tuzatib bo'lmaydi-yu. Akkumulyatorga bir oy garantiya beramiz, tuzatib beramiz. Bir oyda ichida masalan biz aytgan kilometr yurmay qolishi mumkin yoki brak Aha. chiqib qolishi mumkin. Uni almashtirib beriladi. Bu sizdan akkumulyator. almashtirib Bu bizdan berish. bo'ladi, ha. Xo'p. Buni Narxini qora aytaylik. rangi. Ha, narxi bu modelimizni $980 dollar. Dastlabki xizmat ichida vodiy bo'ylab yetkazib berish tekin bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqishaveradi. Zicha-picha Bo'ldi. kami ham bor. Tushunarli. Yuzdan ko'rib kelyapmiz deyishsa, qora rangi, mana мокрый asfalt, to'q ko'k rangi bor. Hop. Keyin boshqa 500 kiloda boshqa modellari ham bor mana. Ko'rsating, qaysi biri? Bu borti chuquri bor. Bu ham yangi Olib chiqing keldi. ozgina. Bu ham yangi model. Xo'p, bort chuqur, o'zi ham suyangichi ham baland ekan. Borti ham ikkitalik. Keyin old bo'ladi. tarafi ham Balandligini boshqacha ko'ring. ekan buni. Kattaligini. Bortlari ikkitalik, yonida tiyagalari bor. Hop. Balonlari ham bir tonnalik balondan qo'yilgan. Aha. Ramalarni ko'ring aka. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rinib Ikkitadan turibdi. bo'ladi ramalari. O'zlarini ko'rsa, Bluetooth kolonkalari bor. Eng muhim joyi akkumulyatori litiyonli bo'ladi bu modelimizda. Litiyonli. Litiyonli akkumulyator 72 voltga 60 amperli akkumulyator litiyonli. Buni ham telefon qilsa yana ham to'liq ma'lumotni beramiz. Bu motorlarimiz ham bemalol 50-60 km yuraveradi bitta zaryadida. Ko'pchilik o'ylashadiki, литьё li ko'p yuradi deb o'ylashadi-da. Ko'p yurmaydi. Литьё li ham oddiy akkumulyator bir xil yuradi, faqat umri uzoq. Umri uzoq. 3 yil, 4 yilga xizmat qiladi. Yaxshi. Гелевый Bo'lmas. Akkumulyatorlar 2 yil, 2,5 yilga o'rtacha xizmat qiladi. Bo'ldi, O'shanda pulini aytaylik masalan buni. Buni puli 900 dollardan qilib beramiz. 900 dollar 900 kam bor. Dollarga, ha, kami bor. Доставка sini ham kelishtirib yo'lda qilib beramiz aka buni ham. Bu Tushunarli. modelimizda. Keyin 500 kilolik tomli modelimiz. Заводской tomlisi, bu o'sha birinchi ko'rsatgan Skillmax firmaniki, 6 ta 58 lik miya motori, 1,5 ming vattlisi. Bu modelimizni narxini 1050 dollardan qilib beryapmiz. Bu modelimiz ham juda ham baquvvat, ramalari ikkitali, mana ikkita ramali bo'ladi. To'rtta resor, to'rtta prujinali. 50-60 kilometr yuradi. Tezligi 40-45 ga chiqadi. Buni hamma rangidan bor, qora, ko'k ranglaridan bor. Narxini aytamiz. Narxini 1050 dan qilib beramiz aka. 1050 kami bormi, 1050 dan, yo'qmi? Ha, aloqaga chiqsa kamaytirib beramiz. Kami ham bor. Biz obunachilarga agar obuna bo'lgan bo'lsa, o'tib bering. O'tib beramiz. Yanada o'tib bering. Hammasini o'tib beramiz. Tushunarli. Aloqaga chiqsa hammasidan mashinalar turibdi, tayyor. Shuni yuklab olib borib beriladi. Mana shunda olib borib beriladi. Ana shunda olib borib beriladi. Vodiy bo'ylab dastlabki xizmatni mana shu mashinamiz yuradi. Kichkinaroq Tushunarli. Narsalarga Laboda olib borib beriladi. 1 tonnalik Bolivar firmaniki. Bu modelimizda nima farqi bor deysiz, boshqa motorlarga nisbatan uchala tormoz ham жидкость li. Oldi tormozi ham жидкость, arqa tormoz ham жидкость Diskasi bo'ladi ularda. Ha, oldi ham, arqa tormoz ham жидкость da ishlaydi. Bortlari unaqa стенковой listdan qilingan, qalin bort bo'ladi. Yonida qo'shimcha тяга lari bor. Bu qarang, uchala tarafga ochilaveradimi bu? Uchala tarafga ochilaveradi. Kapalak bo'lib, ha? Ha, uchala tarafga kapalak bo'lib ochiladi, arqa yon eshik ham ochiladi. Bu modelimizni akkumulyatorlari 70 lik, 6 ta bo'ladi. Miya motori 1800 vatli. Narxini 1150 dan qilib beryapmiz. 1150 50 dollar. Dollar. Ha, Kami bormi, yo'qmi? 1200 dan sotilgan bo'ladi. O'tib beradigan joylari. O'tib beradigan joyi bor. Bor, ha, demak kami bor. Ha, kamaytirib beramiz, yana ham arzonroq qilib. Dastlabki xizmatlari bu modellarimizda ham bor. Hop. Skillmax 1 tonnaligimiz. Bu modelimiz 6 ta farali. Oltita Telefon farali. qilaman. Skillmax 6 ta farali. Bu bilan o'zi farqi bor ekan. Farqi bor. 6 tali fara deyishsa, bemalol o'sha yana rasmlarini tashlab, videolar qilib berib, to'liq ma'lumot beramiz. 1 tonnalik bo'ladi. Bu o'sha boshida ko'rsatdik, tomli. Shu modeldan Skillmax firmaniki. Bu ham xuddi o'sha original akkumulyator, original miya motor qo'yilgan. 1800 lik miya motor bo'ladi. Akkumulyatorlari 6 ta 68 lik. 70-80 kilometrgacha yurib beraveradi. Garantiya beriladi. Yuki bilan bemalol 60-70 yurib beraveradi. Narxini bu modelimizni 1150 dan qilib beramiz. 1150. 1150. Bundan kami bor dedim. Kami bor. Bo'ldi. Доставка xizmatlarini qilib, Доставка si ichida edi, to'g'rimi? Ichida garantiyalarni yozib, sertifikat qog'ozlarini yozib, ko'rsatib beramiz. Keyin bu modelimiz bor. Xuddi shu modelimiz bir xil. Bu to'rtta faralisi. Oldi дуга sida farqi bor. Ko'pchilik ixchamroq дуга bo'lsin desa, mana shuni bemalol olishsa bo'laveradi. Ixchamroq bo'ladi, qo'pol bas. To'rtta farali. Bu ham xuddi shu 1800 miya motor, 68 lik 6 ta akkumulyator. Kilometr tezliklari ham xuddi o'sha bilan bir xil. 40 tezlikka chiqaveradi. Bu modelimizni narxini 1100 dan qilib beryapmiz. Yaxshi. 50 dollar farqi bor. Oldi Kami bor, dugasi. hammasini kami bor deyapti. Kami bor, kamaytirib beramiz. Hop. Ha. Endi Cavallo Cavallo. 1 tonnalik chuqur modeli. Buni Bor chuquridan, ha? Borti chuqurroq Ha, bo'ldi, bo'ladi. ko'rindi. Ikkitalik bo'ladi. Oldi oynalari ham katta. Hop, nima farqi bor deysa, bu 2000 miya motor. Akkumulyatori 70 lik 6 ta bo'ladi. 70 lik 6 ta. Buni narxini 1100 dollardan qilib beramiz. Dastlabki xizmati ham bor. Chuqurroq bo'lsin, baquvvatroq bo'lsin deysa, mana bu ham zo'r motor. Kami bor dedim buni ham. Kami bor. Ko'k rangi, мокрый si, qora rangi ham bor. Yaxshi. Hop. Bu tomonimizda yangi modelimiz keldi. Bu hali ko'rsatganimiz ko'klar ekan, ha? Ha. Ko'rsatgan Bundan ham, ko'k, qora ha. Oltita ranglar. faralidan. Yangi modelimiz keldi. Bitta Qaysi biri? Ko'rsating. Chiqib, bitta ko'rsatib beraman. Olib chiqing. Bu ham shu kattadan ekan. Mijozlarimiz. Bu nima farqi bor deysa, ramasi ancha kattaroq ham, keyin yerdan ancha baland, vilkalari kattaroq bo'lib chiqqan buni. Задний resorlari ham balandroq, yerdan ancha baland turadi. Tay tegib qolmasin deysa, mana shu model zo'r. Yerdan ancha baland, bo'yi bo'yicha ham ancha katta boshqa motorlardan. Borti ikkitali bo'ladi bu modelimizda ham. Тяга lari to'rttadan. Bu tomonda ikkita, u tomonda ikkita bo'ladi. O'sha kapalak bo'ladi-da. Ochiladi. Kapalak Ha. model, ha. Yonida o'zini bunaqa cho'ntaklari ham bor. Сиденька si uchtali bo'ladi. Buni tagini ham ochib ko'rsatib qo'yildi. Oltita akkumulyator, Заводской Shupei degan zavodda akkumulyatorlari, Miya motor, mana o'zida original Skill Max degan yozuvlargacha bor, o'zini Miya motori bo'ladi. To'rtta ressor, to'rtta amortizator, запаска baloni ham bor o'zida. Eng full varianti. Задний balonlari 5 ta boltli bo'lgan. 5 ta boltli. Oldingilar to'rttada kelardi, bular 5 ta boltli bo'lgan. Eng baquvvati desa ham bo'laveradi. Endi bek, hammasi narxida gap. Narximi? Narxi. Narxi bu modelimizni, hop, 1200 dollar kamaytirib beramiz. Dastlabki xizmati ham bor. 1200 dollar kami bor. Kami bor. Xohlasa заказ qilsa, tank balon ham qo'yib berilaveradi. Narxlari bexijolat. Endi ko'p joylar, to'g'risi, men съёмка qilaman, hamma joyda ko'raman, sizda ham haqiqatan ozoda, toza turadi. Shunaqa, Xudo shunaqa. xohlasa shunaqa boradi degan umiddamiz. Xuddi shunaqa bo'ladi. Narxlari yaxshi, yomon emas. Xudo xohlasa bizni obunachilarga, chunki assortiment sizda ko'pda, bizni obunachilarga imkon qadar o'tib bering. Telefon qilishaversin, chiroyli qilib, Bizni kanalimizdan kelsa доставка larni qilib, ha, yetkazib beraman. tushunadi. Yana задний larni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. LED Mayli. faralari ham Mana shu yangilik o'zgargan. deganimiz shuda. Ha, LED fara qo'shilgan. Undan tashqari аварийка lari ham bor bu modelimizda. Yoqing. Аварийка lari bor. Keyin задний ga urilsa, задний chiroqlari ham yonadi. Ha. Задний Zo'r. chiroqlari ham yonadi. Аварийка larigacha bor yangi modelda. Chapga, o'ngga поворотник lar bor. Ha. Yaxshi, bordi. Shu chuquridan и mana bu kapilli bo'lib ochiladigan modelimiz. Dalanchida bemalol haydab yuraverar ekan. Bemalol haydab yurishaveradi. Chunki Keyin baland bitta ekan. narsani aytib qo'yay, ko'pchilik misol videoda ko'rishadi, boshqa joyga solishtirishadi-yu, narxi qimmatroq ekan deyishadi yoki narxi arzonroq ekan deyishadi. Nima farqi bor deyishadi. Kelishsa, o'zlariga bir ko'rsatamiz. Misol bizda arqa tomon akkumulyatorlarga turibdi-da. Akkumulyator yuklab ham ko'rsatib beramiz. Original Miya motorli bo'lgani uchun ham biz original deymizda. Bu bemalol shu 600-700 kiloni qiynalmasdan tortaveradi. O'zi aslida 1 tonnalik nomida. O'zi aslida bu narsa 1 tonna ko'tarmaydi. O'shaning uchun To'g'ri, kelsa bek, endi ko'rsatib to'g'risini aytish beramiz. kerak edi, to'g'ri. Borini aytish kerak. Modellar ko'p. Modellar Bir-biriga ko'p. o'xshab ketadi. Shunaqa, shunaqa. To'g'rimi? Shunaqa, Bu degani bir-biriga arzon degani bu o'sha model degani emas, to'g'rimi? Ha, aytganimdek o'sha metallida, Metallida kerak farqi bo'lsa bor. mana miyasida, akkumulyatorlarda, balonida, kerak bo'lsa boltida ham farq bo'ladi. Shunaqa, shunaqa. Ramasigida ham farqi bo'ladi deyapsiz o'zingiz, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Ha, hurmatli obunachilar, batafsil ma'lumotni o'zlaridan olaverasizlar, lekin haqiqatan yaxshi, ha, nimalar, Sifatida skuterlar. ancha farqi bor. Kelishsa, yaxshisi zo'rini ustiga ko'rsatmaydigan desa, o'shanaqasini ham ko'rsataveramiz. Arzonrog'i Hamyonbopidan desa? Hamyonbopi desa, unisini ham ko'rsataveramizda. Demoqchimanki, eldan qimmat sotolmaymiz baribir. Yo'q, yo'q. Chunki unaqa nima emas. ko'p, skuter ko'p. Ha. Bizda Tushunarli. faqatgina sifatlisini sotamiz, narxida farq qilishi mumkin. Bo'ldi. Shunday. Yaxshi. Sifatli yaxshi narsa beramiz, o'shanda farq qiladi. Bo'ldi. Hop. Tanishtiramiz. Yana qanaqa yangiliklarimiz bor? Yangiligimiz mana 500 kilolikni ko'rsatdik. Qaysi biri? Yangi model chiqdi. 500 kilolikda ham o'ta baquvvati keldida o'zi ham. 500 kilolikdan juda bo'yi baland, katta ekan. Ko'rgan odam o'zi 1 tonnalik deb o'ylayapti. Ya bu katta ekan, ha. Borti ham chuqur ekan. Borti ham chuqur bo'ladi. Mana, hurmatli obunachilar, mana 540 kilo, mana 500 kilolikda oddiysi ham bor. Mana bunaqangi borti chuqur BTR modelligi ham Bir bor. tonnaga o'xshagani. Bortlari ikkitali bunda ham, qalin, baland bortdan, тяга lari bor. Ramalarini ko'ring, 1 tonnada ramasini qo'yilganda o'ta qalin. Ha, ana shularning farqi bo'lar ekanda, demak. Amortizator bularda to'rttadan bo'ladi. 1 tonnalik amortizatorlari qo'yilganda, akkumulyatorlari hop, ularniki 53 amperlikdan 6 ta qo'yilgan. 6 ta. 53 amperlikdan 6 ta Miya motori 1500 vattli bo'ladi. 1,5 ming. 1,5 ming vattli bo'ladi. Сиденье lari katta, ramalari qarang, ikkita ramali bo'ladi, qalin. Bu modelimizni 1100 dollardan, dastlabki xizmatlari ham bor. Aloqa etishsa kelishtirib beramiz. Yana ham to'liq ma'lumotni berib o'tamiz. Buni ham kami bor, demak. Buni ham kami bor. Bo'ldi. 1 tonnalimiz mana yangi modeli ham keldi. Qaysi biri? Mana bu. Oldilari 6 ta faralik. Nimasi yana o'zgardi desa, жидкость tormoz. Hop. Har doim o'zgargan, yana жидкость bo'lib chiqqan. Baloni tank balon. Bitta ochib ko'rsataman buni. Balonlari tank balon bo'ladi. Ko'pchilik Arqa baloni tank balon deng, to'g'rimi? Ha? Arqa baloni tank balon ekan, Ha. to'g'rimi? Ha, o'sha широкий balonni orqasi. Широкий balon, orqasi tank balon bo'ladi. Bo'ldi. Ana endi ko'rindi. Ha, ana. Akkumulyatorlar 2026 to'g'rimi? 2026-yil akkumulyatorlar. Yangi. Yangi 6 ta 70 lik Miya motori 1800 vattlik запаска balonlari bor. To'rtta ressor, to'rtta amortizator, mana balonlari tank balon bo'ladi, arqa balonlari. O'sha ramalari 6 talik, bag'iga 8 talik qatordan bo'ladi. Eh, mayt ham uzun ekan, a? Ha, сиденье si uzun, oldi ham juda ham kengda. Ko'pchilik torroq bo'lmasin, kattaroq bo'lsin deyishadi. Mana mana shu Adashmasam 3 kishi ham o'tiraveradi-yu. Ha. O'ta baquvvat narsa bu ham. Ha, hamma gap pulida, bek. Pulini ayting. 1150. Kami bordi. 1150 juda kami ham bor. Dastlabkasi ham ichida telefon qilaversinlar, aloqaga chiqaversinlar. Yana ham Tushunarli. arzonroq qilib, kelishtirib, yo'lda qilib beramiz. Qilib beramiz. Hop. Tugali modellar. Hop. Bularni qisqa qisqa ko'rsatib ketaveramiz. Akkumulyator narxini aytib ketaveramiz. Aytavering. 600 dollardan bor, 6 ta 20 lik akkumulyator bo'ladi. Mototsikl fason ekan, hop. 1,5 ming miya motor, tezligi 50-60, zaryadi 80 km yurib beraveradi. 80 gacha yuraveradimi? 80 gacha yuraveradi. Yaxshi, yomon emas. Hozirgi kunda bemalol biz uni 80 gacha garantiya beryapmiz. Xohlasalar, shuni sal ko'prog'i bo'lsin deyishsa, mana 32 lik 6 ta bo'ladi, 90 km. Bunda bir kishi bitta odam bilan misol birinchi, ikkinchi skorda yursa 100 kilometrgacha ham yurib beraveradi. Agar uchinchi skorga qo'yib tezroq yursa, Tezroq bemalol yuraman. 90 km yurib beraveradi. 6.32 lik bo'ladi. Miya motori 1,5 ming vattlik, saka diskali, mana tormozlarini ham ko'ring. Oldi дуга lari bordan ekan. Опорный diskalari ham juda ham katta. Yaxshi. Zo'r model, Xitoy сборка, original modellar bular ham. Ularni narxini hop 700 dollardan qilib beryapmiz. Aloqaga chiqsa, dastlabki xizmat ichida kami ham bor. 700 dollar. Kami bormi, yo'qmi? Kami bor. Bor. Kami bor. Endi qarang, bu 25-yilgi modellar edi. Mana bular. 26-yilgi modellar keldi. Qaysi 2026? Mana bu qoralar. Qoradan boshda 2026. Hop. Hop, mana ko'rsatib ketaylik. Bunimiz narxi, to'g'ri, narxi balandligi o'shanga yarasha. Hop, miya motori 2000 vattli original miya motor, original 32 lik akkumulyator. Bitta zaryadni 80-90, tezligi 70-75 ga chiqadi. Bu haqiqiy mashinanikidagi 70-75. Tabloga adashtirish emas. Oldingi skuterlarda tablo 70 ko'rsatardi, o'zi 50 ga Ha, 70 yurmaydi. yuraverardi. Shunaqa yuraveradi. Bu unaqa emas. Bu haqiqiy 70 gacha chiqaveradi. Mashina bilan solishtirib ko'rdikda. Chunki o'shanchadan narxi, hop, buni tumankalari ham bor, yonida qo'yish qo'shimcha oyoq qo'yilgan joylari ham bor. Размер bo'yicha juda ham uzun, keng. Saka diskalik. Tormozlari ham Ham жидкий tormoz. Katta, ha. Oldi orqa жидкий. Pulini qanchaga berdik? Bu modelimiz 900 dollar. 900 dollar. Buni ham kam 900 dollar, bordim. Kami bor. Kamaytirib beramiz. O'tib bering. Biz obunachilarga NFC o'tib bering. kartalari bor. Tablodan tekizib yurib ketishaveradi. Endi xuddi shu modelda unaqa uzun bo'lmasin, unaqa qo'pol ham bo'lmasin, ixchamroq bo'lsin deyishsa, mana bu modelni tavsiya beraman. Bu ham xuddi shunaqa жидкий tormoz, saka diskali bo'ladi. Akkumulyatorlar 6.32 lik, miya motori 1.5 lik bo'ladi bu modelimizniki. Narxi 750 dollar. Dastlabki 750 xizmati ham dollar. bor. Ha, kelishtirib beramiz. Tormozlarni регулировка li tormozlari ham. Oldi oynalari bor. Bu modelimiz 750. 750. Tezligi buniki 60, 65 yuradi. Zaryadi 80-90 kilometrga yetaveradi. Yaxshi, yomon Bu emas. modellarimiz mana shundan. Uchovlari. Ko'rsatgan. Endi kichkina skuterlarni ko'rsatib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana ko'rib o'tinglar, polni ko'rsataman. Bizni kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, o'zlaring yutasizlar. Bekit oldiga kelganlarida, mana Ulug'bek oldiga kelganlar, men obuna bo'lganman Savdo o'zga. Mana deb ko'rsatasizlar, o'tib beraman degan joylari bor, o'tib berishadi. Obuna bo'lib qo'ysalar ham, xudo xohlasa yangiliklarni o'tkazib yubormaysizlar. Hamma скидка lar, bonuslar bo'lsa aytib o'tamiz, hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq Kichkina qilaverasizlar. skuterlarimiz, Qaysi birlar? Yangiliklar. yangiliklar bu modellar keldi. Mana shu, yengili. Сиденька si kattaroq bo'lib, JK model deyiladi o'zi. Xo'p. JK modeli сиденька si katta, oldi orqaga yuradigan, круиз-контроль lari bor modeli. Narxlari 430 dollar bo'lyapti. 430 dollar. Ha, 5 ta akkumulyatorlik 50-60 km yuraveradi. Buni endi 6 ta akkumulyatorlisi ham bor, mana arkada turibdi. Qaysi biri? Arkada turgan modellarni 6 ta akkumulyatorli bo'ladi. Redline diskali. Qizil, ha? Ha, Redline diskali, бачок lari ham katta бачок dan. Dastlabki ishlatgani ham zo'r, ko'p yuradida bu. 70-80 km yuraveradi. Keyin oldi orqa tormozi ham жидкость li bo'ladi bu modelimizda. Aha, mana hurmatli Endi obunachilar. joyimiz katta, skuter ham o'shanga yarasha ko'pda. O'shanchalik olib chiqib, minib ko'rsatib berolmayapmiz. Endi so'rasa to'liq videolarni tashlab beraman. Rasmlar tashlab berasizda. Turi juda ham ko'p. Har bittasini bittadan ko'rsatgani vaqt ham yetmay qolyapti, joy ham yetarli Xo'p, bo'lmayapti. demak mana ular bir xil ekan. Puli qancha? Ularda puli 450 dollardan. 450 dollar kami bor desam bo'laveradimi? Kami bor. O'tib berasiz biz 450 obunachiga. dollardan o'taman beramiz. Hurmatli obunachilar, laykni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, kelib ko'rsatasizlar, o'tib berishadi. O'tib bermasa menga qo'ng'iroq qilinglar. Mana. Hurmatli obunachilar, Ixchamrog'i, yana qulayrog'i bag'ini deysiz. ko'rsatamiz. Bu modellarimiz bor. Buni ixcham. Mana shu ixchamni ham tanishtiring. Ko'pchilik hali o'g'ilchalarga olib berishadi, yosh bolalarga olib berishadi, o'sha bolalar chakan bo'laveradi. Bunga права номер so'ralmaydi. Bu motori kichkina modelda bu. O'zi ham ixcham kichkina. Shu uyga hali magazinga chiqib kelganini olib qo'ysa bo'laveradi. Zo'r, Narxi ham masjidga, arzon. magazinga. Narxi 250 dollardan. Narxi arzon. Bunga 250 dollar to'rtta akkumulyator bo'ladi, miya motori 250 vattli bo'ladi, права номер so'ralmaydi. Bemalol 50 km yurib beraveradi bitta zaryad. Yomon emas, 250 dollar deyapsiz. 250 dollar. Ozmozi bormi? Ozmoz bor. O'zi narxi скидка ga turibdi, mayli. Telefon qilaversalar ham Biz obunachilarga. Obunachilarga o'tib beramiz. Obuna bo'lganini ko'rsatadi sizga. Ha, obuna bo'lgan ko'rsatsa o'tib beramiz. Bo'ldi. Arzonroq qilib. 250 dollar oz-moz 250 kami bor ekan. Oz-moz kami bor. Yomon emas, ixchamgina. 50 kilometr yuradi deyapsiz. 50 kilometr yuradi. Tushunarli. Davom Shuni etamiz. mana kattasi ham bor. Xolos. Shuni kattasi. Mana shu. Размер i sal kattaroq, bu tezroq yuradi. Misol o'zlariga yosh Yo'q, katta arkada odamlarga пассажир ham bo'ladi. oladi. Ha. Ikki kishi bemalol ketaveradi. Tormozlari жидкость, oldi ham, arqa tormozi ham жидкость da bo'ladi. Bu modelimizni narxini 380 dollardan qilib beryapmiz. 380 dollar. Ha, telefon qilsa kelishtirib arzonroq qilib beramiz. E shuni endi bitta сиденька lisi mana misol. Balandroq endi, bo'y balanddan. Ha, bu ham xuddi shunaqa 380 dollar. 5 ta 380 dollar. akkumulyator 50-60 km yuraveradi. Bu ham. Aha. Ha, tezligi 40-45, 50 tezlikgacha chiqaveradi. Yaxshi. Zo'r skuter. Endi ba'zi ixcham Yonidagilari bo'y baland ekan. Bular Bu narxini bo'y aytib bering. baland. Boshida ko'rsatdik o'shalardan. O'shalardan. A? Tashqarida bor, tashqariga olib yana ko'rsatamiz bularni. Yetib ulab yuboramiz. Xo'p, bu bularni 450 dollarligi. 450 dollar. Сиденька si katta, bu 80-90 km yuradigan model. Ha, bu Yana ham yomon emas, ko'proq yaxshi. Xo'p, yangilik kelibdi. Bu ham bek mana bu. Ha, bu ham yangi model. Trisikl deydimi buni? Tritsiklda ixchamrog'i, Ixchamrog'i. kichkinarog'i, balonlari o'zini o'sha заводской 10 размер da chiqqani. Aha. Buni narxi 530 dollar. Arzonroq, ham bemalol o'sha 5 ta akkumulyator 50-60 km yuraveradi. Tezligi 35-40. Narxi 530 dan qilib beramiz. Dastlabki xizmati ham bor bu modelimizni. Ha. Endi shuni sal kattarog'i bor. 530 dollar. 530 Endi dollar. shuni kattasi. Tormozi жидкость tormoz bo'ladi, saka diskalik, 12 размер. Baloni ham katta bo'ladi. O'sha oldi orqaga suriladi. Bir kishilik ham ikki kishilik qilib olishaveradi. Hop. Bemalol сиденька si o'zgaraveradi. Orqada yukxonasi, сиденька ni tagida ham yukxonasi bor. Qanotlari temirli bo'ladi bularda. Aha. Qanotlari temirlik, oldi orqaga yuradi, жидкость tormozda. Akkumulyator 5 ta 20 amperlik, 50-60 km yurib yuraveradi. Narxini 550 dollardan qilib beryapmiz. 550 dollar. 550 dollar. Kami Kelishtirib beramiz. bor deyapman, Ha, kami dastlabki oz bor. xizmati ham bor. Aloqaga chiqsa, Доставка si ko'rsatib sizdan. Доставка si bizdan bo'ladi. Hop. Доставка sini qilib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar. Endi mana bu joyda спортивный mototsikllar ham bor ekan. Bunga manimcha alohida kelishadi bunga. Ha, alohida yana bir kelishsa, buni ham ma'lumoti juda ham ko'p. Chunki bular benzinoviyda endi bular. Ha, qisqacha tushuntirib ketay. Mayli. Bularni ham 400 kubalik bu modellarimiz Ducati, BMW, Kawasaki, o'sha Yamaha hammasi 400 kubalisi replika modeli bo'ladi bu. Narxlari 2,5 ming dollardan 3 ming, 3,5 ming dollargacha bor. Yana bir kelishsa to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Tezliklari Tushunarli. 150, 160 ga chiqadi. Buni endi minib ko'rib olishadi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Bunga как положено права, номер, O'zini ham dokumentlar olinadi, to'g'rimi? shunaqa. Zo'r. Benzinliki ko'rsatdik, endi birovlar skuterlarni ham ko'rsatib ketaylik. Benzinli modellarimiz. Qaysi birlar? Mana bular. NMAX degan modeli. Benzinlilarning eng zo'ri, eng kattasi desa ham, chunki размер bo'yicha katta, keng bo'ladi, ikki kishi bemalol o'tirib ketaveradi. O'sha ma'lumotini berib ketaylik. Ayting. 150 kubalik, Hop. hop, tezligi 80-90 ga chiqadi, расход i 4 litr, 4,5 litrgacha yangiligida. Yuziga. Обкатка dan chiqsa, ha, обкатка dan chiqsa 3 litrgacha расход qiladi 100 kilometrga. Oldi orqa tormozlari жидкость li bo'ladi, дуга lari bor, размер lari 16 размер balonlari, 13 размер da balonlari. Tublargacha bor. Bu ham xuddi o'sha Skillmax firmaniki, заводской original skuter. Böyle temir yashida yig'ilgan keladi, o'zimiz yig'ilgandan bas. Narxi 1250 dollar. Kelishtirib beramiz. Tushunarli. Aloqaga chiqsa. 1250. 1250. Kami bor. Kami bor, kamaytirib beramiz. Hop. Mana hop, qora rangda, hop, qora yaltiroq глянцевый rangi bor, qora Глянцевый. матовый rangi ham bor. Puli o'sha aytganingizdek Puli 1250. 1250 Dastlabki dollar. xizmati ichida bor. Buni ham kelib tanlab minib Kelib ko'rasizlar. tanlab. Tiger modeli. Bu ham juda ham ko'p sotiladi, доставка ga olishadi. Bu yumshoq model. Juda ham yumshoq, o'shani ko'pchilik olishadi. Bu ham xuddi shunaqa 150 kubalik, 3 litr 3,5 litr расход qiladi. Narxi 950 dollar bu modelimizni. 950 dollar. 950 Oz-mozi kami bor deyapman, a? Bor, bor. Biz obunachilarga. O'tib beramiz. Ya, tank modellarimiz, bular tank model. Hop. Hop, бачок i yo'q, oddiy tankni o'zi narxi 800 dollar. Keyin 3 ta бачок lisi bor, 850 dollar. Yonida ikkita qo'shilgani ham bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha. Бачок siz nima ekan debman. Ha, bu yerda Bagajchasi? ro'parada turibdi, keng bemalol Qaysi ko'rishlari biri? mumkin mana. Mana bu. Uchta бачок li bo'ladi. Aha. Tank modeli. Bu Dastlabkiga Redline zo'r ekan, a? diskalisi, dastlabkiga ham zo'r. Oldi oynalari bor. Xuddi o'sha 150 kubalik, bu ham Xitoy сборка original. Туманка lari ham qo'shilgan. Pulini aytaylik. Buniki 950 dollar. Bu kattaroq modelida. 950 dollar, dollar. 900 dollardan hozir скидка da turibdi. 900 dollardan qilib beramiz. Dastlabki xizmati ham bor. Demak 900 dollar доставка si sizdan. Доставка si bizdan bo'ladi. Benzinlikmidi? Benzinli bo'ladi. Расход i yuziga. Yuziga hop 3 litr, 3,5 litr o'rtacha. Ha, biz obunachilarga расход qiziq. Demak, yuziga 3 3 3,5 litr. Keling, Tushunarli. Dugali skuterimizni ko'rsatgandik. O'sha ham orada qolib ketibdi, esdan chiqib qolibdi. Yangi chiqdi-da, hali salafalari ham balonda. Mana bunaqa materiallarga turibdi. Yangi chiqdi. Yangilik, hop. Ha, narxi juda ham arzon. Hali arzon, Mana aytingchi ixchamroq narxini. bo'lsin, uyga olib qo'ygani menga tez yuradigan kerak emas deyishdi. Mana shu modelni tavsiya beraman. Bu ham жидкий tormozli bo'ladi. Akkumulyator 620 lik bo'ladi. Narxini 550 dollar qilib beramiz. 550 dollar. 550 dollardan qilib beramiz. Telefon qilsa yana bir to'la Savdo ma'lumot qilishaversin, beradi. Ha. 50-60 kilometr yuraveradi bu ham bemalol bitta Yaxshi. zaryadida. Hurmatli obunachilar, assortiment juda ham ko'p. Mana kesalaring tanlab minib ko'raverasizlar. Mana hozir yana bir ko'rsatib qo'yay. Benzinlik mana bunaqangi скоростной mototsikl desalar bundan ham bor. Skuter yengili, uyga, xo'jalikka desalar mana yengil skuterlar, муравей lar, motorollar 1 tonna 500, 300 kilo. Xullas hammasi bor. Golflargacha bor mana. Tritsikl, инвалидка, xullas hammasidan bor. Xo'p, endi tashqariga chiqamizda. Tashqarida ham yangiligimiz bor edi. Tashqarida ham, ha. E, mana вообще dahshat ekan mana qizil. Mana. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana endi tashqariga chiqdik. Xo'p, Bek, bu haligi ichkaridagi traktor ballonlari. Ichkarida ko'rsatgan traktor balonimiz, ha, o'sha motorlarimizdan, yonida ko'rsatgan 1350 deganimizdan. Bu электронный Labo. Bu Labomiz, ha. Mana shuni Hop. to'liq ko'rsatmadik. Oldida Bitta защитный ko'rsatamiz. дуга largacha bor. Bitta oldiga olib chiqib Boshi tegib ko'rsatib qolmaydimi, o'tiringchi? Yaxshi. O'tiravering, Bek, o'tiravering. Xo'p, mana tanishtiring. Rollari вообще yumshoq bo'ladi. Hop, tezlik kilometr ko'rsatadi. Bu yerda Bluetooth kolonka, multimedialari bor, pechkalari bor, tepa tumankalari yoqsa bo'ladi. Oldi orqaga скорый qo'lda o'zida. Tormozi ham qo'l oyoqda, gazi ham oyoqda. Avtomat коробка da. Poligi bor. Poliklari bor o'zidan. Обшивка lari, Ikki kishi bemalol ichkarida ketaveradi. tomini, mana tomini обшивка lari bor. Tepada Orqada oynasi lyuklargacha bor. bor. Suyangich bor, yukini Suyangichlar ko'rib bor. ketaveradi. Bunda ham запаска bor. Qani Borti endi chuqur modeldan bu ham. Hali kabinkalarga o'xshagan borti chuqur, yonida тяга lari bor. Bu Hop. 5 ta boltlisi bu ham, mana. 5 ta boltli, arqa задний мост niki 5 tali, oldiniki 4 tali bo'ladi. Chunki oldiga uni og'ir yuk tushmaydi-yu. Arqaniki 5 tali bo'ladi. Запаска lari bor. Mana tayini ko'rsatib qo'yaymi? Mana. Zo'r. Xo'p, qancha Oltita oladi? 1 tonna akkumulyator. olaveradimi? Yo'q, endi nomi 1 tonna edi, размер i Hop, bilan bir 670 xil, kilo. lekin 500-600 kilo yuklagan, ha. O'zi standart shunaqa bo'ladi. Akkumulyatorlari. 670 lik akkumulyator, miya motori 1800 vattli. Resorlari ham Laboniki o'xshagan ikki qatorli resordan bo'ladi. Xo'p, resori bor. Bu ham yumshoq bo'ladi. Bemalol 600 kilo ko'taraveradi. To'rtta resor, to'rtta amortizatorli bo'ladi. Ha, mana Ustiga hurmatli ikkitadan qo'shilgan-da. obunachilar. Qanaqasiga ochiladi borti? Kapalikmi? Borti, ha, bu ham kapali bo'ladi. Uchala tomonga ochilaveradi. Ikkala yoniga kapali, orqasi Orqasi ham ochiladi. Ha. O'sha yangi modeldan oldingilar tumankalar yo'q edi. Bular tumankasi ham bor. Xo'p, tomi bor ekan, tumankasi bor ekan. Дуга lar ham qo'shilgan bu modelda. Bunda, bu Дуга lar ham modelda. ko'ring, tumankalari ham bor. Xo'p, narx qiziq. Bek, narxi. Aka, 2200 dollardan dastlabki xizmat ichida yetkazib beramiz aka. Xo'p, 2200 dollar olib borib berasiz. Olib borib beramiz. Shunaqa. Tushunarli, hurmatli Bemalol obunachilar. aloqaga chiqishaveradi. Kami Boshqa bormi? ranglardan ham bor. Kami. Kami telefon qilaversinlar, arzonroq qilib beramiz. Yana o'tib beramiz. Hurmatli obunachilar, kami bor ekan, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Damazda nima qulaylik bo'lsa, bunda ham bor. Bunda ham bor. Ventilator, tepada lyuklar ochiladi. Lyuklari bor, ha, xuddi shunaqa. Yaxshi. O'zi- Konditsioner ayol yo'qdir, ha shunda ham bunda. Konditsioner bo'lmaydi bularda. Yo'q, bularda bo'lmaydi. Bularda Ventilator pechka bo'ladi. Bo'ladi faqat. Qishga pechkasi bo'ladi. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kami bor. Kami bor. Yengillari. Ixchamrog'i o'sha Hop. birinchi ko'rsatdigi 250 dollar. Bu 250 dollarligi. Ha, Hop. shuni katta varianti mana. To'rtta akkumulyatorli bo'ladi. Orqada бачок lari ham bor. Narxini 270 dollardan qilib beryapmiz. Oldi orqaga yuradigani. Yaxshi. To'rtta akkumulyatorli bo'ladi. Xo'p, bu 250 dollar, buni 270 dollar qilib beramiz. 270 dollar. Endi bundan ham kattaroq bo'lsin desa, mana, Mana bu bu. model emas. Сиденья lari ham katta, oldi orqaga Sal yuradi. oldiga olib chiqalamizmi? Ha, olib chiqib beramiz. Bir de chiroyli ekan, ham bo'yi baland ekan, сиденье ham katta ekan, ha, ana. Bu modelimizda start stop bo'ladi. O'zi kalit tutish kerak emas. Bir knopkani bosishadi, yonaveradi. Tezligini ayting, masofasini ayting, pulini ayting. Hop. Tezligi 40-50 tezlikka chiqadi. Masofasi 70 kilometrga tushib beraveradi. 6 ta akkumulyatorli. 20 lidan 6 ta bo'ladi. O'zlarimiz Pulini qancha qildik? pulini 450 dan qilib beramiz aka. 450 dollar biz obunachilarga o'tib beramiz, a? Jicha o'tib beramiz, ha. 450 Demak, kami dollardan bor. qilib beramiz. Kami bor. Tushunarli. 450 dollardan qilib beramiz. Hop, elektron velosipedlarimiz ham bor. Xo'p, velosiped электронный. Elektron velosiped. Xohlasalar специальный, oddiy velosipedga o'xshagani. Xo'p, Xohlasalar sakadiskалisi bor. Diskali. Sakadiskali, ya, narxida farq qiladi. Специальный si bunisi 350 dollar. Xo'p, Sakadiskалisi 380 dollar. 380 ga 350. 380 ga 350. Bunda bu qimmatligi sababi ham 5 ta akkumulyator. Xo'p, Bu modelimizda 4 ta akkumulyator bo'ladi. bu uyga olib kirib zaryad qiladigan, to'g'rimi? Uyga olib kirib zaryadga qiladigan. Chamadonchalikda, u ko'rinib O'zini turibdi uyga olib o'zi. kirib, bemalol zaryadga qilsa bo'laveradi. Aha. Yechiladi. Almashtiraman desam, shu silikon almashtiraveradi. Ha, silikon almashtirishaveradi. Bo'ldi. Juvaloli skuterlarimiz. Bular aytdik narxini? Ha, narxini ko'rsatib ketdik. Xo'p, yangi modelimiz chiqadi hali. Tomli skuterimizni Qaysi biri? ichkarida ko'rsatdik. O'sha Mana bu. Mana shunisi hali ixchamroq 2.8 model ko'rsatdik. O'shani orqalari yopiq modeli bu. Mana oldin bitta Orqalari ko'rsataman-da mana. Xo'p, yopiq, ichlari endi обшивка li mana bo'ladi. Orqasiga o'taman. Orqada bagaji ham bor, a? Orqada bagaji ham. Orqada oynasi ham bor. Orqada oynalar, orqalari yopiq. Hop, pulini aytaveramiz. Xo'p, bu modelimizni 850 dollardan qilib beramiz. Aka, mijozlarimizga 850 dan qilib beramiz. Telefon qilishsa, kelishtirib beramiz. Buni Demak, 850 dollar. ha, 850 dollar. Bunisichi? Bunisi kattasi 950 dollar. Shuni sal 950 kattaroq. dollar, 850 dollar. Bu 850 eniga sal kattarog'idan. Eliga sal kattaroq, ha. Tushunarli. Shuni. Buni akkumulyatori 32 likdan 5 ta bo'ladi. Aha. 32 likdan 5 ta bo'ladi. Yana yangiligimiz keldi. Qaysi biri? Golfmi mana ular? Golf car keldi. Nima qilamiz? Oldiga o'tamiz, orqaga olasizmi buni? Bitta olib chiqib beray, bitta ko'rsatamiz. Orqaga oling bo'lmasa. Bitta ko'rsatamiz. Mana yangilik, bog'da aylantiraman desalaring, o'zlaring tumanlaringda parklar bo'lsa, bemalol tirikchilik qilsa bo'laveradi. Tomi Ha. bor. Ushlaydigan ruchkalari bor. Tomini ham ko'rsatib qo'yamiz. И mana bu holati mana. Ko'rib o'tinglar. Mana bu joyda ham arqamacha o'tirib, tomosha qilib, dugasini ushlab olib ketaverar ekan. Mana endi. Yaxshi. O'tiring. Mana yangilik, golfimizni yangilik. Tanishtiring. Golf car to'rtta Hop. balonli. Buni To'rtta balonli. parkka qo'yib ishlatsa ham zo'r bo'ladi. Yo'q, u tirikchilikda zo'r yuribdi mana shu. O'zi ham. zo'rda. Ko'pchilik tirikchilikka olishadi. Endi xo'jalikka olib qo'ysa ham bo'lishaveradi. Bu oldingilar golf car 4 kishilik bo'lardi. Bu 4 6 kishilik. kishilik bo'lib kelgan. Oldida 2 kishi, o'rtada ham 2 kishi, orqada ham 2 kishi ketaveradi. Aha. Orqada. O'z zapaska balonlari ham bor. Hop. O'zida yonida tentlari bor. Mana o'zida turibdi yangi. Yonida tentlari ham bor. Motorlari 1000 vattlik, akkumulyatori 5.45 lik. 50-60 Aha. km yurib beraveradi. Zaryadi 50-60 km yetadi. Tezligi 50 gacha chiqaradi. Tezligi 50. Ha, mashina rollik. Hop, tabloda bemalol video kliplar ham ko'rib ketsa bo'laveradi. Aha. Yaxshi, Elektron yomon emas. bo'ladi. Narxini aytaylik bo'lmasam. Narxini 1950 dan qilib beramiz. 1950 dollar kam bormi? 1950 da kamaytirib, dastlabki xizmati ham bor. Kamini qilib beramiz, доставка si sizdan, vodiy bo'ylab. Доставка si Qolgan sizdan, viloyat vodiy kelishiladi. bo'ylab. Qolgan Tushunarli. viloyatlarga Hurmatli yetkazib obunachilar, beriladi. qo'ng'iroq qilaverasizlar. Oq rangi. Bu oq rangi, Bu oq shuni. rangi. Mana Bu oq orqasiga oyog'ini qo'yib, arqa bilan o'tirib ketilaveradi. Moshinachamiz. Moshinachamiz. Mana bitta olib chiqib, hop, mashinamiz ham ko'p ekan. Mayli, shu yerda turgan joydan Mana shu holatda aytavering. Ixchamroq. Buni Nari tarafga o'tib oling. Mana men bu tarafdan olaman. Ichkarisini olaman hozir, salonni ichini. Mana endi salonni ichi mana. Ikkita odam, orqaga ikkita. Orqada oynalari bor. Bu modelimiz ham juda ham ko'p sotildi. Zo'r model bu ham. Hop, Bu ham Xitoy сборка yaxshisidan. Hop, akkumulyatorlar buniki 6 ta 70 lik akkumulyator qo'yilgan. 50-60 km yuraveradi. 4 kishi bemalol ketaveradi ichida. Задний kameralari bor. Hop, pul narx tushdimi? Omizlari жидкость li bo'ladi. Narxi tushgan, скидка da turibdi. 1950 dan qilib beryapti. 1950 dollar olib borib beramizmi? Доставка si ichida. Oldingilari 2200 dollardan edi, bular 1950 dan qilib qo'ydi. Tushunarli. Ko'rsatib so'rab so'ramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, Skill Max moto salonidan ko'rsatib o'tdik. Qo'qon shahrida yagona bo'lgan assortimenti eng ko'pi mana shu Skill Max moto saloniga murojaat qilaverasizlar. Nomerlarni ekranga qo'yib qo'yaman. Xo'p, Bek, bo'lmasam bunday qilamiz. Adresni bitta tushuntirib yuboring yana bir bor o'zingiz. Hop, Xolmatjon kabob choyxonasi, hamma biladi Qo'qon shahrida. Olmajon kabob choyxonasi, chorrahasi, Katta chorraha o'zi bor mana. katta chorrahasi. Bu tomon Navoiydan kelish, bu tomon Aha. Yangi bozorga ketish. Bu taraf Yangi bozordan kelganingizda o'ng qo'lda joylashgan Skill Mana Max bu motosalonimizda Skill Max kelishsa, moto hamma salon turdagi do'koni, oynali skuter, do'kon. mashinalar bor. Eng arzon narxlarda qilib yetkazib beramiz. Xohlasalar kelishsa, tekshirib ko'rsatib beramiz. Tushunmagan Hop. narsalar tushuntirib, склад ga olib kirib, xohlasa склад dan ham tanlab olishaveradi. Muammosi yo'q. Tushunarli. Demak, 2026-yil 25-martki videomiz. 20. Xudo xolasa yozgi sezonlarga chiroyli qilib, narxlarni chiroyli qilib bering, Ha. скидка lari bo'lsa qilib bering. Yana yangi modellarimiz kelyapti. Yana yangi modellarimizni ham chiqaramiz. Xudo Xudo xolasa. Bir haftada 10 kunda yana yangi motorol skuterlarimiz kelyapti. Hammasini yana ko'rsatamiz, kuzatib borishsa, eng arzon narxlarda qilib yetkazib beramiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana Skill Max motosalonni eslab qolamiz. Mana shu joyda, katta yo'lning bo'yida joylashgan motosalon do'koni. Xudo xolasa assortiment hammasi bor. Kelaverasizlar, Bekni o'zi kutib oladi. Nomerlarni batafsil ekranga qo'yib qo'yaman. O'zlaridan Telegram, WhatsApp orqali ham tashlab bersalaring, telefon qilsalaring, murojaatlarni qabul qilib, Xudo xolasa доставка lar kelishgan holda hamma viloyatlarga bo'ladi. Xo'p, bizni musofirda ko'rganlar, Buni ko'rganlar musofirdan ma'qul ko'rganlar deysa, aka uyga olib borib berilaveradi. Ko'rishadi, ko'rgan narsalarni Telegramda tashlashsa, yana ham to'liq ma'lumot berib tushuntiramiz, narxini kelishamiz, manzilda bersa olib borib berishadi. Ma'qul kelsa pulini berib olib qolishadi. Muammosi Bo'ldi. yo'q. Ko'rgan narsalari bo'ladi aka. Tushunarli. Telegramdan yozaveradi, bemalol. Pastda nomer qoldiramiz. Ana shu nomer sizniki? Ana shu nomer maniki. 88 40. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, Bemalol. qo'ng'iroq qilaverasizlar. Men do'konga yana bitta kiramanda assortimentni ko'rib, o'zlaring bemalol tanlab olib minib ko'raverasizlar. Xudo xolasa assortiment deyarli hammasidan bor. Nomerlar ekranda bo'ladi, batafsil ma'lumotni Bekni o'zlaridan olaverasizlar. Kelishgan holda доставка lar boshqa viloyatlarga bo'ladi, vodiy bo'ylab o'zlaridan. To'g'rimi? Yetkazib beramiz, ha, vodiy bo'ylab. Agar mabodo bironta skuter ko'rsatalmay qolgan bo'lsa, qolib ketgan bo'lsa, aloqaga chiqsalar, to'liq ko'rsatib, ma'lumotini berib o'tamiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bo'ldi.